pek changlashib ketdi. Mening endi shu men birli qiz, shu Sofiyaning qiz birli akam bor. O akamning mo'si qancha bu da sal gapini ozdichu. Endi uni oldida shu tutmaganda bir qitim bayroq chiqarishmaganga uni ichib ketib 4 yilgacha men mo'ni tekkan ya qo'yib bergan. Endi bu akam aytgandan keyin bir oy aprati deb biz ya yegani boshqa yer chiqarmagan bir yer ishsan oqshom bo'lsa shu yugunishlar qapsagan jonni bijak patur bo'labay bo'ptilar. Endi ota-onam bo'lmagandan keyin teksama tegecho deb endi yig'lab mashta debde u xotini gapini qilmay meni xotinim haqida qash ketdi. Uni qildi buni qildi deb. Bu bichorani qiynabdi haq deb menda ishim ag'ib tekib saptime bu acaba bu meni degan shilda uni bunu anglagan ekan. Uyg'uras pul verdi debcha. Ani o'ylab apti. Men deymiz, danışıqda emas malqatçı bu əməliyyatdan babəkcə qadamdan anlab gididu. Endi bir nəmsi bax o. Aqa biz Uyg'urlar bağlıq bir xil mehmon do'st, oq ko'ngil kelimiz bir odamning gipilam dub tachib qilgan. Shuning bilan tachibdan dab so'ylab ketimiz biz. Men ana yatan olmagan ekan, abi bu adam bu endi bular endi odatda men anglagan xotin bola köydep menda o'ylab tegibdi men. Bu menda men aqlimizga haqajab bo'lgan ekan. Buni asam apaya uyimni beram deganda endi mukobat beradigan menda apto. Lekin olgan joyda qalqmay xushallik yo'q bizda, xushallik yo'q.